Azobun açılar. Onda biz videomuzu başladık. Mana skuterlerin arka navalarını böyle bitirmiz. Bunlar azobun açı yangi çıkan ofiskası. Assalamu alaikum. Bizni kuzatib boraytgan aziz obunachilar kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doim videojigalar Qizlobod TV kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Mana bugun biz Shahritoz Inom bozorida mana bugun sizlar bilan birgalikda skuterlarning narxi navolarini bilib o'tamiz. Bugungi chiqamizga kelayotgan bo'lsak, bugungi chiqsa 18-chi o'yin. Bugun rubl kursimizga kelayotgan bo'lsak, 1000 rubllaringiz 130 so'm bo'lyapti aziz obunachilar. Hozir sizlar bilan birgalikda Inom bozorida skuterlar narxi navolari bilan telefon numaralarini albatta so'rab o'tamiz aziz obunachilar. Bunda biz videomizni boshladik. Skuterdan. Yangi chiqqan ofiskalari. Bular shu eskilari. Kattalari, qonati kattasi va moydalari narxi navosini bilib o'tamiz. Necha pul bo'layotgan skuterlar? 7000 qancha? 7000 somon. Nechinchi yil bular? 2022. Bu Linoboddan kelgan shu pachka ya? Telefon numrini aytib o'tasizmi murojaat uchun? 200 0 88 88 02 02 552. Qayerdan bo'lasiz? Lesxozdan ekan. Ema vasta Viber hammasidan bor deyapti. Mana yangi chiqqan modellari va o'zingiz tomosha qilingizlar. Sponsorning buni. Bunisi undan ham yaxshi qo'shqaydi va bolani qolinroq ekan boshqalarga qaraganda. Neç pul ekan bunlar? Neç pul diye yapmak ha? 9000 diye. 9000? Yangi çıkanı mı ekan? Yangi çıkanı ekan. 7000 bile ekan yok. 9000 saman tuttu ha? 9000 saman, 7000 samana bir mi yaptı? Yaşlısı ekan da deken. Oğullarını karan kan dedi izleyenler kan dedi. 7000 desem bu 8.5. Şunu ağırla. Assalamu alaikum. Yaşımız zorumuz kalı kanavı sörçeme yasma. Ağzı obun açılımın Linlobot'tan kigen minilmegen skuterler kupar peçiklamız Linlobot'tan kigeni eke minilmegeni bulsa çıkarın diye kupar peçiklamız için bana sizlere hacı babamızı tavsiye yapıp kalaman ve mola telefonu bağlan ağsızlar. Ne işte skuter disilans top bir adı Lübey Nomotu'dan yedeki. Hop. Neç pul ekan bular narxi? Bular 6000 somon yana yo'lda savdo qilamiz. Yo'lda arzonroq beradi. Ha, 6000 somon deyapti, yana yo'ldagini arzonroq qilib kelishtirib beradi ekan azob bilan ochilar. Kelishamiz. Ha. Kelishamiz, Alloh xolasa inshaalloh. Nomor beraymi? Ha, murojaat uchun telefon nomer bering. 93 796 60 nömrəyə telefon qılasınız azı obunachilar. Telefon şomdan keyin telefon qılmağınızlar ekan azı obunachilar. Çünki deyəndə sal hojivamız açı nima? Uxlagandan keyin telefon qılmağınızlar. Şunun üçün gündüz telefon qılığınızlar qancha nima lazımsa soranızlar. Ana şunca gap. Yaş kattarak adama doğru kelmaydi. Kechasi yarım kecha telefonda qılaşardı. Mal ajbu rahmat. Mal. Ha, bularning narxini bilamiz. Nechi pul ekan bular aka? 6600. 6600 sim arzon bo'pti azobim katta nimasi katta qanotlisi. 2017 yil gotovsasi kelayotgan bo'lsak buni.
skuter sorakan part peçiklerimiz ge. Nasoblaştı. Hop, 6600 mı? Zaştası bor deyapti. Telefon numarı aytasın murojaat uchun. 93 39 0770 nömrəyə telefon qılasınızlar. Neçə var bundan? Bundan 3-dən. 3-də var ha? Çox var. Ko'p bora, nechta desa topib berar ekan. Ishonarli insonlar a'zo obunachilar. Bugun 3 ta olib chiqibdi bozorga. Arzoni ham bir qimmati ham. Qimmati ham bor ekan, arzoni ham bor ekan. Murojaat uchun telefon nomeri olamiz. Xo'p, telefon nomeri aytib o'tdingiz, to'g'rimi? Ismingiz nima dedi? Sunnatullo do'stimiz ko'tara aytib o'tgan telefon nomerlari. Buni Lubay nomidan skuterni topib beradi a'zo obunachilar. Yangilarni ham bundan qo'shib qo'yib, yangi. Qaysi yangi? Ha, u ko'rsatdim ular. Yangi chiqqan modelni ham ko'rsatdim 9000 somonlikda. Xo'p, buni nomini aytyapti, yangi chiqqan deyapti. Buni baloni ham qolin azobnachilar, hamma tomonlama baqvoz bu. Yangi chiqqan nomida bu. Mana. Yangi chiqqan nomini o'zlaringiz ko'rdilaringiz. Xo'p, bular kimdan ekan? Bu mana bular mazovlanishi bolalarimiz uchun juda yaxshi akkumulyatorli ketaveradi. Maktab paktaga borib kelgan juda yaxshida. Maktab uzoqroq bo'lsa agar sizlarga, farzandlaringizga. Juda yaxshi. Sizlardanmi? Kim bular mazov yangi chiqqani bu? Bu nechinchi yil aka? 2021 yildagi bular. O'zingiz ko'ryapsizlar. Nech pul bo'lgan keyin? 6000 deyapmiz. Muomalasi bor. 6000 somon deyapti, azom uchun muomalasi bor deyapti. Telefon nomeri aytib o'ting aka. 400 408 08 77 77 38 38. Shu nomerga telefon qilasiz azob bunachda. Ismingiz nima aka? Turg'un. Turg'un do'stimiz telefonga javob beradi. Qayerdagi bu adres qayer? Chirik. Chirik setiniki. Ha, chirik seti. Mana shunday gaplar. Muomala qilib kelishtirib beramiz. Muomalasi bor ekan azobimizda. Bemalol telefonga bog'lasangiz bo'ladi. Xo'p, keyin mana murabbiy so'ragan parpechiklarimizga. Murabbiylar necha pul bo'layapti ekan? 14,5. Qancha? 14,5. 14,5. Montur yarımın saman murabi. Hop, neçta var murabiden? Bundan var. Evet, nimalar qancha bo'layapti? Kattalari? 28 ming somon ekan, kattalari azobunachilar, nomerlari bular, bular benzinli. Mana ko'ziblari ham katta. Bundan o'zi mana bu yerga qarichlarimiz juda ko'p bo'lsa kerak. Yangi azon pachka turibdi, prosa cho'ngan ancha bo'lgan cho'ngda turibdi-da. Shunday gaplar. Hay, az telefon nomer so'raymiz albatta. Telefon nomer aytasiz murojaat uchun. Bundan Hamdaka murabbiy sizlardanmi? Qandan ekan? Xo'p, murojaat uchun telefon nomer murabbiylardiki. Xo'p, 93 340 1957 ha? Musulmon akan. Birlashdan ha? Yo'q. Qayerdan? Traktor uchastkadan ekan a'zo obunachilar. Tachka-tachka. Bemalol telefonga bog'lanasizlar. Musulmon akan. Musulmon aka dedi ismini murabbiylar egasini. Mana Lubay nomidan bor. Xolasalaringiz benzinli, xolasalaringiz akkumulyatorli. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. To'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz.